Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz chiziqli tenglamalar sistemasini Gauss-Kramer matritsaviy usul bilan yechish. Chiziqli tenglamalar sistemasini 3 reja asosida o'rganamiz. Birinchisi, chiziqli tenglamalar sistemasini Kramer usul bilan ishlash. Ikkinchisi, chiziqli tenglamalar sistemasini Gauss usul bilan ishlash. Uchinchisi, chiziqli tenglamalar sistemasini matritsaviy usul bilan ishlash ekan. Ko'rib chiqamiz. Chiziqli tenglamalar sistemasining yechimini topishni oldin 2 noma'lumli 2 chiziqli tenglamalar sistemasi uchun qaraymiz. Ushbu 2 noma'lumli 2 tenglamalar chiziqli tenglamalar sistemasi, ya'ni a barobar x plus a barobar 2 y barobar b1. Ikkinchisi a 2 1 x plus a 2 2 y teng b 2 dan birinchi tenglamani a 2 2 ga, ikkinchi tenglamani esa minus a 1 1 ga xadma-xad ko'paytiramiz va hosil bo'lgan tenglamalarni qo'shamiz. Natijada quyidagi tenglama hosil bo'ladi. Xuddi shunga o'xshash, birinchi tenglamani minus a 2 1 ga, ikkinchi tenglamani esa a 1 1 ga xadma-xad ko'paytirib, hosil bo'lgan tenglamalarni qo'shib, ushbu tenglikni hosil qilamiz. Va natijada quyidagi determinantlarimiz hosil bo'ladi. Biz bilamizki, ikkinchi tartibli determinantlarni hisoblashimiz uchun ularni diagonallarni ko'paytirib, bir-biridan ayirib qo'ysak chiqadi. Bu yerda ham xuddi o'sha narsa ko'paytirilgan, lekin birinchi nimada berilgan tenglamani koeffitsientlari olingan, ikkinchisida bo'lsa birinchi koeffitsientlarni oldiga ozod xatlar qo'yilgan, ikkinchisida bo'lsa bu ustunga, ikkinchi ustunga ozod xatlar qo'yiladi. Quyidagi narsalar hosil bo'lgani uchun quyidagicha belgilash kiritib olamiz. Delta barobar a 1 1 a 1 2 satr bo'ylab a 2 1 a 2 2. Delta 1imiz b 1 a 1 1 b 2 a 2 2 ni beradi. Delta 2imiz bo'lsa a 1 1 b 1 1 a 2 1 b 2 ni hosil qilamiz. Keyingisi, ana endi berilgan tenglamamizdan x ni topishimiz uchun delta x 1 ni delta ga bo'lamiz. A y'imizni topishimiz uchun delta x delta 2 ni delta ga bo'lamiz. Agar biz o'shalarni determinantlar orqali ham yozsak bo'ladi. Agar determinantlar orqali yozsak, quyidagi ko'rinishga keladi. Bu formulalarga Kramer formulalari deyiladi. Bunda delta 1 yordamchisi determinant, delta determinantning birinchi ustunini ozod xatlar bilan, delta 2 ni esa ikkinchi ustunni ozod xatlar bilan almashtiramiz. Delta determinantga tenglamalar sistemasining determinanti deyilar ekan. Ana endi biz ikkinchi tartibli determinantlardan ikkinchi tartibli chiziqli tenglamalarni ishladik. Ana endi 3-chi tartibli tenglamalar sistemasini qaraymiz. 3-chi tartibli determinant tenglamalar sistemasida ham xuddi shunaqa bo'ladi. Oldindagidek, birinchi bo'lib berilgan tenglamalar sistemasidan determinant tuzib olib, koeffitsientlardan o'shani hisoblaymiz. Hisoblaganimizdan keyin birinchi ustun bo'ylab ozod xatlarni qo'yamiz. Delta 1 ni topishimiz uchun, ikkinchisida delta 2 ni topishimiz uchun o'rtadagi, ya'ni ikkinchi ustunga ozod xatlarni qo'yamiz. Keyingisi bo'lsa, 3-chi ustunga ozod xatlarni qo'yib, bu yerdagi delta 1, delta 2, delta 3 larni topib olamiz. Ana endi x1 ni topishimiz uchun delta 1 ni bo'lamiz deltaga. X2 ni topishimiz uchun esa delta 2 ni bo'lamiz delta 2 ni bo'lamiz deltaga. X3 ni topishimiz uchun delta X3 ni bo'lamiz deltaga bo'ladi. Mana agar bizda determinantimiz 0 dan farqli birorta son bo'lsa, ya'ni
noldan katta son bo'lsa, u yagona yechimga ega bo'ladi. Agar biz quyidagi formulalar orqali, ya'ni ikki noma'lumli ikkita tenglamalar sistemasidagidek Kramer formulasi deyiladi. Kramer formulalari n-ta noma'lumli n-ta tenglamalar sistemasi uchun ham umumlashtiriladi. Keyingisi. Ana endi misol qaraymiz. Birinchi misol, ushbu 2x bar minus 3x2 teng 1. 3x bar plus x2 teng 18. Tenglamalarga sistemaning yechimini toping. Buni yechishimiz uchun avval biz x1, x2 oldidagi koeffitsentlarni olib, deltani topib olamiz. Deltamiz mana topganimizda 11 chiqdi. 0 dan farqli son chiqdi. Bu yagona yechimga ega ekan. Demak, berilgan tenglamalar sistemasi yagona yechimga ega. Ana endi o'sha birinchi ustunga ozod xatlarni qo'yib, delta x birimizni topib olamiz. Delta x birimiz 55 chiqdi. Delta x 2 mizni topishimiz uchun ikkinchi ustunga ozod xatlarni qo'yib, delta x 2 mizni topib olamiz. Shunday qilib, topildi bizda deltamiz ham, delta x 1, delta x 2 larimiz topib oldik. Ana endi x 1 ni topishimiz uchun delta x 1 ni bo'lamiz deltaga. Javobimiz 5 chiqdi. Delta x 2 ni bo'lamiz deltaga. Bunda x 2 mizning javobi chiqdi. Agar biz javoblarimiz to'g'ri chiqqan yoki chiqmaganligini tekshirishimiz uchun ushbu tenglamalar sistemasiga boyagi chiqqan javoblarimizni olib borib qo'yamiz. Agar olib borib qo'yganimizda o'sha tenglamani qanoatlantirsa, biz ishlagan javoblarimiz to'g'ri chiqqan bo'ladi. Bu tenglamani tekshirish deyiladi. Ana endi olib borib qo'yamiz. X birimizni o'rniga 5 ni olib borib qo'ysak 10, X ikkimizni o'rniga 3 ni olib borib qo'ysak 9, 10 dan 9 ni olsak 1. Bu yerda tenglamamizni qanoatlantirar ekan. Javobimiz to'g'ri ekan. Ana endi teskari matritsa va uning topish masalasini ko'rib chiqamiz. A kvadrat matritsa uchun A ko'paytirilgan B barobar B ko'paytirilgan A barobar Y birlik matritsa bo'lsa, B kvadrat matritsa A matritsaga teskari matritsa deyiladi. Odatda A matritsaga teskari matritsa A minus 1 bilan belgilanadi. Teorema: A kvadrat matritsa teskari matritsaga ega bo'lishi uchun A matritsaning determinanti 0 dan farqli bo'lishi zarur va yetarlidir. A kvadrat matritsa uchun determinant A 0 dan farqli bo'lsa, unga teskari matritsa bo'lgan yagona matritsa A minus 1 mavjud. Mana bizga A matritsa berilgan. N noma'lumli n ta kvadrat matritsa berilgan. A matritsaga teskari A1 matritsani topamiz. O'sha matritsani topishimiz uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. Bunda A, I, G mos ravishda A, I, G elementlarining algebrik to'ldiruvchilari deyiladi. Teskari matritsani topishga misol qaraymiz. Misol: mana bizga A matritsa berilgan. Unga teskari matritsani topaylik. Topaylik, yechish. Oldin A matritsaning determinantini hisoblaymiz. Biz bilamizki, 3-chi tartibli matritsani hisoblashni 3 burchak qoidasi bo'yicha hisoblaymiz. Yuqorida teoremaga asosan teskari matritsa mavjud. Chunki determinantimiz 0 dan farqli. 0 dan farqli birorta son chiqqan. Ya'ni berilgan matritsa maxsus matritsadir. A minus 1 ni topish uchun A matritsa hamma elementlarning algebrik to'ldiruvchilarini qaraymiz.
Mana bizning algebraik to'ldiruvchilarni qarashimiz uchun a barobarini topamiz. Bu a barobarimiz nima ekan? A barobarini topishimiz uchun berilgan matritsaning birinchi ustun, birinchi satrini o'chiramiz va qolgan elementlardan matritsa hosil qilamiz. Hosil qilamiz va quyidagicha 9 ta element hosil bo'ladi. Ana shu 9 ta elementni joylashtirsak, bizga tezkor matritsa hosil bo'lar ekan. Chiziqli keyingi rejamiz. Chiziqli tenglamalar sistemasini matritsalar yordamida yechish. Endi matritsalar yordamida chiziqli tenglamalar sistemasiga o'tamiz. Mana bizga n-chi tartibli chiziqli matritsa berilgan. N nomli n-ta tenglamalar sistemasi berilgan bo'lsin. Bu yerda biz berilgan matritsani A bilan belgilab olamiz va uning nomalumlarini B bilan, ozod xatlarini B bilan, nomalumlarini X1, X2 va hokazo XN bilan belgilashlar kiritamiz. Endi 7-chi sistemani matritsalarini ko'paytirish qoidasidan foydalanib, A ni X2 ko'paytiramiz va B ga teng deb ko'rinishda yozib olamiz. Determinant A teng emas 0 bo'lsa, tezkor matritsa A minus 1 matritsa mavjud va A minus 1 A X teng A minus 1 B hosil bo'ladi. Shunday qilib, nomalum X matritsa A minus 1 B matritsaga teng bo'ladi. Ya'ni X barobar A minus 1 B bu 7 tenglamaning sistemasi yechimining matritsaviy yozuvini bildilar ekan. Misol, matritsalar yordamida ushbu tenglamalar sistemasini yozing. Mana berilgan matritsamiz, bizga matritsa berilgan, uning elementlarini olib, A matritsa tuzib olamiz. Nomalumlarini esa X1, X2, X3 deb belgilaymiz. Ozod xatlarini ham quyidagicha belgilab olamiz. 4, 4, 2. Bu matritsalar yordamida berilgan tenglamalar sistemasini A ko'paytirilgan X teng B ko'rinishda yozamiz. Endi A matritsaning determinantini hisoblaymiz. Hisoblasak, determinanti 2 chiqar ekan. A matritsaning determinanti 0 dan farqli bo'lganligi uchun unga tezkor matritsa A minus 1 matritsa mavjud va tenglamalar sistemasi yagona yechimga ega bo'ladi. Endi A minus 1 tezkor matritsani topish uchun determinant elementlarini hamma algebraik to'ldiruvchilarini hisoblaymiz. Va tezkor A minus 1 matritsani topish formulasiga asosan. Buni topganimizda quyidagi narsalar hosil bo'ldi. Qo'yib chiqamiz keyin boyagidek A matritsamiz chiqdi, B matritsamiz bor. Ana endi hisoblasak, X1, X2, X3 matritsalarimiz hosil bo'lar ekan. Shunday qilib, matritsaning javoblari X1, 2, X2, 3, X3, minus 1 ni belgilar ekan. Chiziqli tenglamalar sistemasini Gauss usuli bilan ishlash. Biz bilamizki, chiziqli tenglamalar sistemasini Kramer matritsaviy usul bilan ishlashni o'rgandik. Ana endi chiziqli tenglamalar sistemasini Gauss usuli bilan ishlaymiz. Biz nomalumlar soni tenglamalar soniga teng chiziqli tenglamalar sistemasini Kramer va matritsaviy usul bilan tanishdik. Bu usullarning zaif tomonlari shundaki, nomalumlar soni biroz katta bo'lganda juda ko'p hisoblashlarni bajarishga to'g'ri keladi. Masalan, 4 nomalumli 4 ta chiziqli tenglamalar sistemasini Kramer usuli bilan yechish uchun 4-chi tartibli determinantlarni hisoblashga to'g'ri keladi. 4-chi tartibli determinant biror satr yoki ustun elementlari bo'yicha yoyilganda yoyilma 4-ta 3-chi tartibli determinant qatnashadi. Demak, jami 4 ko'paytirilgan 5 barobar 20 ta 3-chi tartibli determinantni hisoblashga to'g'ri keladi. 5 va undan ortiq noma'lum qatnashgan sistema haqida gapirmasak ham bo'ladi.
Bunday hollarda chiziqli tenglamalar sistemasini Gauss taklif etgan quyidagi usul bilan yechish juda ham ma'qul hisoblanadi. Gauss usuli tenglamalardan noma'lumlar ketma-ket yo'qotishga asoslangan bo'lib, oxirgi tenglamada bitta noma'lum qoladi xolos. Undan noma'lumni topib, oxiridan oldingi tenglamaga qo'yib, ikkinchi noma'lumni topiladi va hokazo shu jarayon ettirilib, topilgan noma'lumning qiymatlarini birinchi tenglamaga qo'yib, undan birinchi noma'lum aniqlanadi. Gauss usuli bilan misol tanishib chiqamiz. Mana bizga 4-chi misol berilgan. Gauss usuli bilan ishlashimiz kerak. Misolimiz 3x - y + 4z teng 6 ekan. Keyingisi x + 2y - 3 teng 3, 5x + 3y + 2z teng 12. Mana bizga 3-chi tartibli 3 ta tenglamalar sistemasi berilgan. Buni Gauss usuli bilan ishlashimiz kerak. Yechish: birinchi tenglamadagi x oldiga koeffitsiyentini 1 ga keltirish maqsadida sistemadagi birinchi va ikkinchi tenglamalarni o'rinlarini almashtirib, uni x + 2y - z barobar 3, 3x - y + 4z barobar 6, 5x + 3y - 2z barobar 12 ko'rinishda yozamiz. Va buni 5-13 deb belgilab olamiz. Ana endi 5-13 sistemamizning birinchi tenglamasini -3 ga ko'paytirib, sistemani ikkinchi tenglamasiga qo'shamiz va quyidagicha tenglikka ega bo'lamiz. Qo'shganimizda -7y + 7z teng -3 hosil bo'lar ekan. 5-13 tenglamaning birinchi tenglamasini -5 ga ko'paytirib, 3-chi tenglamaga qo'shamiz. Qo'shganimizda quyidagi narsa hosil bo'ladi. Shunday qilib, mana bu sistemaga ega bo'lamiz. Bu sistema 3 noma'lumli 2 ta tenglamalar sistemasi, ya'ni shuga teng kuchli. Oxirgi sistema cheksiz ko'p yechimga ega ekan. Ana endi tanishib chiqdik har biri bilan, o'rgandik. Ana endi boshqatdan yana bir marta eslatib o'tamiz. Chiziqli tenglamalar sistemasini 3 ta usulda ishlash mumkin. Birinchi usuli chiziqli tenglamalar sistemasini Gauss va Kramer va matritsaviy usulda ishlash mumkin ekan. Gauss usulimiz determinantlar orqali hisoblab, har birini determinantini hisoblab bo'lib chiqar ekanmiz. Keyingisi matritsaviy usul bo'lsa, bunda matritsani A bilan belgilaymiz, noma'lumlarni X va ozod hadlarni B bilan belgilab, o'sha formulasiga olib borib qo'ysak va topsak, bunda chiqar ekan. Keyingisi chiziqli tenglamalar sistemasini Gauss usulida ishlash. Bu hozirgi gapirib aytib o'tganimizdek, Gauss usulida ishlash noma'lumlarni sekin-sekin bitta-bittadan yo'q qilish orqali topiladigan usul. Yana o'rtada teskari matritsani ko'rib chiqdik. Teskari matritsani topishimiz uchun avval uni determinantini hisoblaymiz. Determinanti birorta 0 dan farqli birorta son chiqsa, determinantimizning teskari matritsasi mavjud bo'ladi va o'shandan berilgan matritsadan algebraik to'ldiruvchilarini topib olib, usullar bo'yicha qo'yib joylashtirib chiqamiz va quyidagi narsalar hosil bo'ladi va topgan determinantimizga boshida determinantimiz topuvdik, har birini bo'lib chiqamiz. Bo'lsak, o'sha berilgan matritsaga teskari matritsa mavjud bo'ladi.
Ana shunday qilib bugungi mavzularimizni ko'rib chiqdik, rejalarimizni yaxshilab uyda yozib olib, misollarni ko'rib chiqib o'rganasizlar. Tushunmagan savollaringiz bo'lsa qoldirasizlar. Biz sizga tushunmagan savollaringizni keyingi darslarda yana tushuntirib o'tamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' va salomat bo'linglar. Xayr.